Assalomu alaykum azizlar, aziz yurtdoshlarim, qadrdonlarim. Bugun yana podarka ko'rsatuvimiz davom qiladi. Bugungi manzilimiz o'zimizning Xazarasp tumanida, Karvak qishlog'ida bo'ladi. Usmon Yusuf maktabiga yaqin, ya'ni shu xonadonda yashovchi zadigina farzandimiz, ukamiz Muhammad Alini Shukrona kuni bilan tabriklaymiz. Eng avvalo shu mamobolari, qaraversa ota-onalari, ammalari, doyalari, ulatalari, barcha yaqinlari, qarindoshlar nomidan tabriklaymiz. Sizlar ham biz bilan birga yurib, duo bo'lasizlar. Muqaddas dargoh u biz uchun mustahkam ustun balki buni sezmaymiz nogoh unda bo'lar baxtimiz butun oilada bo'lar mujassam shodlik quvonch va cheksiz orzu yaxshilikka bo'ladi olam chetlab o'tar dilingni qayg'u oila muqaddas muqaddas qadriga yetaylik har nafas oila muqaddas muqaddas baxtli oilaga qila Avvalambor assalomu alaykum barchalaringizga aziz opalarimiz, opa singillar, barcha yaqin qarindoshlar, hammalaringizga yaxshi kayfiyatlar tilaymiz. Agarda ichkarida kela bo'lsa, shuni taklif etamiz endi chiroyli bir sahnamizga kelsak ham bo'ladi, chiroyli suratlar ham shuda. Bugun zanjigina farzandimiz Muhammad Alini tabriklaymiz. Ilk bor yoshi bilan, ilohim umri uzoq bo'lsin. Ota-onasini rahmat eshitadigan, yerda yurtda xizmat etadigan farzand bo'lishligini Alloh taolodan so'raymiz. Bugun endi shu farzandimizni tabriklab turgan insonlar bor. Chiroyli to'rtlar bilan tabriklaymiz. Hali shuda Muhammad Alida chiroyli qilib to'rt tezatganlar umri. Hamisha shu to'rt kabi shiralar bo'lsin. Qarsaklar ham chalib turamiz endi. Ilohim shu farzandi sunnatini yetirsin. Farz to'ylarida gali xizmat qilishni nasib etsin deymiz. Bugun shu farzandimizni tabriklab turgan insonlar bor. Endi shu ro'yxatni bosganingizda bir yandan tabriklari davom qildiramiz endi. Eng avvalo farzandimizni tabriklab turgan insonlar bor. Umidjon otasi nomidan, Gulnoza onasi nomidan tabriklaymiz. Atabek buvasi bor, Bibi Sharif momasi nomidan tabriklaymiz. Ata bobo dadasi nomidan, qaraversa Nigora momasi nomidan tabriklaymiz. Hammalarining xuriyat, shahvo doyalari bor. Ro'zimboy doyasi, Ravshanbek doyasi nomidan tabriklaymiz. Ulatalari bor. Daniyarbek xalasi, Dinoza, Shoira, Shahnoza Akkasi Simichoy, Behruzbeklar nomidan. Ulu onasi Alimjon opamiz nomidan alohida tabriklaymiz. Shundagi barcha yaqin qarindoshlar nomidan shu jajji farzandimizni tabriklaymiz. Hali yana ham sovg'alar bo'ladi shuda. Qani olib kelamiz endi. Buni endi niyat qilib aytgan ko'ribdilar. Ilohim shu davlatli yigit bo'lsin. Avtomobillarga ham qimmatlarimizni shu yigit ilohim. Shu momo bolalarni mindirib aylantirib berishlik nasib etsin deymiz. Bugun shu farzandimizni tabriklaymizlar. Shuning uchun chiroyli bir qo'shiq qo'yib beramiz endi nasibsa. Chiroyli qilib o'tiramiz, tadbirimiz. Bemalol tabriklaymizlar. Tabriklaymiz bemalol. Larzaga keltirib dunyoni xush kelding, polvon o'g'lim. Polvon o'g'lim. Baxtimga baxt qo'shib hayotimga kelding arslon o'g'lim arslon o'g'lim Thank you.
qilar Qo'zi chog'im, do'konog'im Ko'zlarimni nurisa qo'g'i chog'im Mani borim Mani borim O'yimiz hammamiz chiroyli qarsak chalib qo'yamiz shu jajji farzandimiz umri uzoq bo'lsin deymiz shu mama buvalari hamisha shu farzandi rohatini ko'rsinlar bugun endi barcha yaqinlar jam bo'lsam qarindoq qani endi tabrik so'zlari bo'lsa ham qabul qilamiz endi yoshi kattalarimizdan onalarimizdan qani kim boshlab beradi Muhammadani katta yigit bo'lib, mamasini, buvasini, ota-onasini, xizmat katta yigit bo'lib yetishsin. Hamma havas qiladi, oila bo'lsin bular oilasi. Hammasini tabriklayman. Assalomu alaykum. Muhammadalini bular shagirgan to'g'langimiz o'tgan ekan. Yangi nomada qo'sha qarisin, shu nabollar rohatini ko'rgaylar, chiqonim biladi bir yeganon qo'sha qarib, shular rohatini ko'ringlar. Sunnat to'ylarida farz to'ylarni o'tirmoq nasib etgin. Haqqonlari hamisha to'ylari yaxshi kunlara buyurg'ay. Umidchalam sog' bo'lib ishlab kiyay, to'liq toshi, hammasi sog' bo'lmaylar. Hammasi ijobat bo'lsin. Bugun bizlar ham xursandmiz kelib shu oilada, shu xonadonni yaxshi yurish kerak bo'lib turganimizdan. Hali bo'yamaytdikki, shu farzandimizni oilalar o'tsin, sunnatimda keladi, farz to'ylarida kelib xizmat etishlik nasib etsin. Shunda turgan mamalari, onalari, ilohim hammasi shu farzandga duo qilib o'tirsin ilohim. Yillar kutdim, tunlarim bedor. Ishqing uzra bo'ldimda bemor. Birdi Alloh shukrimni ming bor. O'g'lim, sendan umidim katta. Oppoq o'rab oppoq taradim. Senga omad zafar so'radim. Duo qildim, baxting tiladi. O'g'lim, sendan umidim katta.
Men yashadim ko'rdim kunimni, g'am anduhga bulg'ab tunimni. O'zing yorib, o'zing dilimni, o'g'lim sendan umidim katta. Seni dedim senda tinmadim, o'zim uchun bir ish qilmadim. Besh kunligim bormi bilmadim, o'g'lim sendan umidim katta. Sokmoqlar ko'ptir yo'llarda, g'arazgo'ylar yurib tillarda. Olib keldim ushbu kunlarga, o'g'lim sendan umidim katta. Bo'lgin deyman elning iqboli, topgin deyman nomning haloli. Sensan o'zing g'ururim og'rim, o'g'lim sendan umidim katta. Rahmatim bo'lsin. Sap qarindoshlar, bugun endi xohlasa davramizni bir o'zgacha bir shukuhda o'tiramiz. Shu davramiz keng. Chiroyli shou qo'shiqlarga taklif etsak deysizlar. Bugungi gün bir istak qiladigan gün bo'lsin. Muhammad Ali'ni shukrona gunni bir chiroyli qilib nishonlaymiz. Barcha yaqinlar, yuragimda o'tibonlar, hammalaringizni shou qo'shiqlarga taklif etamiz. Qani o'ynab yuramiz. Chaqigina farzandlar bilan birgalikda. Yayıp, geledi, tabi bağlı, yarıkımız geledi.
Teraz pojmiemy sapę. Sztek, sztek, kraj. Pełna wbieramy sapę. Yaşından
bir kuş bahar özünde ora tarlar inler bayram kıymetinde ora tarlar yüreğine caylanadı ora tarlar gecem günü aylanadı ora tarlar ala işte gratalar işte işte gratalar ala işte gratalar işte işte gratalar Baxtına, taxtına, süyəni bürüyək. Yeyin yamalları, gülləri şimdən bolub oturqay. Uzaq, ömürlü qolqay. Bizə bugün Muhammedin doğğun günündə oturmuş. Muhammed Ali ömrü uzak bolgay. Atası annesine gerekli, ele güne gerekli bala bolup yetişke. Ümit canı, günlaza gelini. Atabik ekemi, bişirip, hemmesini tebrikliyim ben şu doğulgan gün.
Köylere hepsini şahladım. Kuryetti, deniyarı hepsini. Sağlık olgayım. Ben biz şu yaşlı günlerde oturmadım. Sinovlardan utken bu, ne sabırlardan utken bu. Şükranaların ayta ayta mihirge yüz tutken baht bu. Akıbette şereflimiz, şu günlerge biz noyupmiz. Karen kanday oylamız. Hatırcam mekan oylam bu. Vafalikte şereflimiz, muhabbette faraklimiz. Karen kanday oylamız. Karın kanday oylamış.